Doktor, nega insonlar o'zi yomon ko'rgan ishlarni qilishga majbur bo'libdi? Insonlar demak yomon ko'rgan ishlarini qilishga majbur bo'ladi. Buni kim savol beryapti buni? Tushunarli. Xo'p, endi insonlar o'zi insonni aqli, uni hayotiy ehtiyojlarini, instinktlarini, orzu-umidlarini amalga oshirish uchun ishlaydi. Ya'ni masalan aqli masalan deylik qorinni to'yg'izishga ishlaydi. Lekin qorinni shunday to'yg'izish kerakki, shu tug'dirganda uni hayotiga xavf tug'ilmasligi kerak. Oddiy va sodda qilib aytsa, birovni norozi qilmaslik kerak va bu oson qorinni to'yg'izish uchun oson kam mehnat sarf qiladigan oson usuli bo'lishi kerak. Xuddi shunga o'xshagan, endi insonda hayot faqat qorin to'yg'izishdan iborat emas. Uni demak, ijtimoiy hayotdagi o'rnini, orzu-umidlarini, turli tuman demak, biologik mayllarini, qorin to'yg'izish, suv ichish, jinsiy mayllar va boshqa mayllarini, demak, talablarini bajarish uchun demak, ishlaydi. Demak, insonda har bir demak, aqlidagi harakatlar uni biologik ehtiyojlarini qondirishga ishlaydi. Biologik va keyinchalik psixologik. Endi shu yo'lda inson ba'zan o'zi xohlagan va xohlamagan narsalarni qilishi mumkin. Albatta men 200 damachilik qilmasdan oddiy va sodda qilib tushuntiryapman. Chunki psixologiyada ham ko'pincha fanda ham siyosatda endi ko'proq 200 damachilik bo'ladi. Bu populistik fikrlar bo'ladi va real holatga real yondashish va muammoni uyatmasdan, demak, inkor qilmasdan real yechimini aytish. Endi dunyoda haqiqat yo'q, kelishuv bor. Shuning uchun ko'pincha inson kelishuv uchun, ya'ni atrofdagilar bilan kelishish uchun, demak, o'zi xohlamagan narsani qilishi mumkin. Bu birinchisi, qaysi holatlarda inson xohlamagan narsasini qiladi. Ikkinchi holat, ya'ni shu inson sharoitni quli hisoblanadi. Ya'ni sharoit shu muhit shu narsani qilishga majbur qiladi. 60%, 70% inson shu sharoitni talabidan kelib chiqib ishlaydi. Masalan, shu insonga bir sharoitda, muhitda unga bir ma'lum bir rolga ehtiyoj bor, rol bajariladi. Masalan, 10 ta odam keldi, o'tirdi, 10 ta sinfdosh. Shu sinfdoshlar ichida bittasiga, demak, ehtiyojdan kelib chiqib shu o'rtani olib borish, shu davrani olib borish imkoniyati paydo bo'ladi va shu 10 tadan bittasi o'zi yuragida otilib chiqib, men o'zini olib boraman degan fikrda. Chunki o'sha joyda, o'shanaqa davrani olib borishga ehtiyoj paydo bo'ldi. Endi kimdir shunaqa olib boradigan bor, lekin xohlamayapti, lekin o'zi xohlamayapti. Atrofdagi o'rtoqlari xohlayapti. Shunda demak, o'zi xohlamagan ravishda, lekin uni qo'lidan keladi, chunki avval olib borgan shu ishni qilishi mumkin. Endi bunaqa holatlar boshqa jiddiy hayotga, taqdirga ta'sir qiluvchi bir kuchli jarayonlar bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun inson haqiqatda ko'p holatlarda o'zi xohlamagan ishni qilishga majbur. Lekin bu narsa inson uchun foydali emas. Inson uchun stress bo'lib chiqadi. Shuning uchun inson o'zi xohlagan, qalbi xohlagan narsani qilsa, uni demak ongi o'sadi, aqli o'sadi va demak tanasida demak juda ham ko'p foydali energiya va quvvat hosil bo'ladi. Har doim o'zi xohlagan narsani qilishga harakat qilish kerak.